Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlarning e'tiborlaringizga tiklanuvchi energiya manbalari fanidan organik chiqindilardan biogaz ishlab chiqarish uchun xomashyo bazasi mavzusini o'rganamiz. Demak, organik chiqindilardan olinadigan biogazning fizika xususiyatlari va u atrof muhit muhofazasidagi o'rni qanaqa degan birinchi o'rinda savol qo'yamiz. Umuman olganda respublikamizda O'zbekiston Respublikasida atrof muhitni muhofaza qilish, aholi salomatligini himoyalash, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish va ekologik xavfsizlikni ta'minlashga yo'naltirilgan islohotlar davom etmoqda. Organik chiqindilar bo'yicha muammolarni hal etishda amalga oshiriladigan ishlarning huquqiy asoslari mustahkamlanishi, demak, davlat manfaati nuqtai nazaridan muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Jadal o'sishda paydo bo'ladigan organik chiqindilarning har qanday turi ham, demak, zamonaviy qurilmalar bilan tabiatga salbiy ta'sir ko'rsatmasdan qayta ishlash talabini hozirgi kunda qo'yilyapti. Umuman hukumat siyosatining ekologik muammolari keskinlashuvini hal qilishga qaratilgan ko'rsatmalari, aytaylik, qayta tiklanmaydigan energiya resurslari zaxirasining tobora kamayib borishi, tan narxi oshishi, organik chiqindilarni qayta ishlash va ularni issiqlik hamda boshqa turdagi energiya aylantirish muammosini tezroq hal qilish zarurati tug'ilmoqda. Organik chiqindilarni qayta ishlash qayta ishlab, tabiatni muhofazasini ta'minlash, yuqori sifatli organik o'g'it va muqobil yonilg'ilar olish hamda aytaylik, yer osti qazilma boyliklarini kelajak avlodga avaylab saqlash dunyodagi ba'zi bir yirik davlatlarning asosiy siyosatiga aylanib bormoqda. Organik moddalarning hayvon oshqozonida yomon hazm bo'lishi va yarimdan ko'prog'i organizmga so'rilmasdan axlat, go'ng holatda chiqib ketishi, ko'pgina shahar oqova suvlarining ishlov berilmasdan ochiq havoga atmosferaga, yana ochiq atmosferaga tashlanishi tabiiyki juda katta xavf soldiradi. Mana hozir yuqorida gapirib o'tganimdek, ta'kidlaganimdek, hayvonlarning organik biogaz tarkibining 75% metan, 75% metan, 25%gachasini karbon dioksid, 1% atrofidagi qismini organik kislota va unchalik ko'p bo'lmagan miqdorda azot, kislorod, vodorod, uglerod ikki oksidi tashkil qiladi. Bunday tarkibdagi gaz ko'pchilik hollarda botqoq gaz deb yuritiladi odatda. Endi ba'zi bir adabiyotlar manbalar ko'rsatlari botqoq gaz deb yuritiladi. Yonish davrida o'zidan ona qaraylar ko'k havorang shakldagi alangani beradi. Hid chiqarmasligi ba'zi hollarda qulaylik tug'diradi. Yonish davrida tutun chiqarmasdan alanganishi ishlatish jarayonida o'tin, buna misol uchun xazon, tezak va boshqa yoqilgan nisbatan kamroq tashvish tug'diradi. 28 metr kub biogaz energiyasi, 16.8 metr kub tabiiy gazning, 20.8 litr neft yoki 14.8 litr dizel yoqilg'isining energiyasini beradi. Endi mana bu tarkibni ko'rgandan keyin biz aytishimiz mumkinku, hurmatli tinglovchilar, biogazning fizik xususiyatlariga nazar solsak, uning ishlash xususiyatlarini ko'rishimiz mumkin. Mana ekranlarni ko'rib turgan hajmi qismi, yonish issiqligi, yonish harorati, zichligi, mana har xil yuqorida aytgandek, har xil komponentlar, ya'ni metan, karbon dioksid, vodorod va ozgina miqdordagi, demak, uglerod ikki oksidi ning nima yonish tarkiblari. Demak, biz mana fizik xususiyatlarga qarab biz baho berishimiz mumkin. Demak, bunda biz yoqadigan bo'lsak, hech qanday bizda o'zidan hid chiqarmasligi va olingan biogazni biz iste'molga uzatib, qolganini hidini yo'qotib, demak, bio o'g'it sifatida ham ishlash imkoniyatiga ega bo'lib qolar ekanmiz. Umuman olganda metan hosil qiluvchi bakteriyalar kislota hosil qiluvchi bakteriyalarga nisbatan o'zlarini o'sib rivojlanish uchun yuqoridagi mana shu hozir ta'kidlab o'tgan talablarni qo'yadi. Demak, mana shu talablarga qarab biz nima qilishimiz mumkin bo'ladi. Ularni ko'paytirish uchun mutlaqo anaerob sharoit va nisbatan ko'proq vaqt kerak bo'ladi. Bu haqda mana men
boshidagi birinchi mavzularni ham ko'p gapirib o'tganman. Demak, biogazning fizika ruxsatlari uni ishlatish imkoniyatlarini ko'rsatdi. Demak, qarang, biz qanchalik biogazning fizika ruxsatlarini o'rgansak, uni ishlatish imkoniyatlari qancha ekan ko'rishimiz mumkin. Mana yonish yonishning hajmi, issiqligi qancha. Mana ekranlaringizda hozir mana shu nimani ko'rib turibsizlar. Jadvalni ko'rib turibsizlar. Yonish harorati, yonish chegarasi. Demak, u bu metanning metan miqdori bilan belgilanadi. Chunki bu yerda vodorod vodorod yoki mana bu uglerod ikki oksidining juda kam bo'lgan miqdori bularga ta'sir qilishi daraja ko'rsatishi ta'sir etish darajasi bo'lmaydi kam miqdori bo'lganligi uchun. Ko'pchilik mana misol uchun amaliy tadqiqotlarda organik chiqindilarni qayta ishlashda o'tgan asr boshlaridagi uslub amalga oshirilgan texnologiyalar bilan imkoniyatlar cheklanib qoladi. Bu bilasizlarmi, bu texnologiyalar zamonasining ilg'or tajribalariga suyangan holda amalga oshirilgan deyish mumkin. Bundan xulosa qilinishiga asosiy sabablar ham bor. Demak, bu asosiy sabablar, demak, organik chiqindilar hosil qiladigan manbalarning organik chiqindi tarkibini boshqarishga to'g'ri keladi va ularning tarkibidagi kasallik tarqatuvchi mikroorganizmlar evolyutsiyasi bilan bog'liqligi hisoblanadi. Organik chiqindilarga organik chiqindilar bu chiqindilarning paydo bo'lishi joylarida kimyoviy ishlov berish tartibidagi deyarli barcha mikroorganizmlar mutlaq qirilib ketishiga yoki ular aerob va anaerob ishlov berishgacha qayta ishlashni talab etadi. Mana endi qaranglar, e'tibor qilib beradigan bo'lsak, mana zamonaviy qayta ishlov berish qurilmalarining ko'pchiligi taxminan 20-30 yil avval paydo bo'lgan inshootlar hisoblanadi. Zamon talabiga to'g'ri javob bermayotganligi ulardagi mikrobiolog jarayonni boshqarishni talab etibdi. Tarkibidagi mikrobiolog jarayonni biz boshqarmasak, demak, bu mana shu biogaz olishimiz juda murakkab hisoblanadi. Suyuq yoki quyuq, ya'ni qattiq organik chiqindilarga ishlov berish usullarga qarab ularning asosiy yo'nalishlari aerob yoki anaerob qayta ishlash hisoblanadi. Organik chiqindilarga qayta ishlov berishda aerob usulda jarayon faqat xarajatlar bilan borsa, anaerob qayta ishlashda asosiy ikkita yo'nalishda juda katta foyda olish ko'zda tutiladi. Bunda birinchidan tabiatga chiqariladigan issiqxona gazlarining keskin kamayishi, ikkinchidan yuqori sifatli organik o'g'it, ya'ni qo'shimcha sifatda muqobil energiya olish imkoniyatlari yaratiladi. Dunyo amaliyotida organik chiqindilarni anaerob usulda qayta ishlash ekolog muammo bo'lgan atmosferaga chiqarib tashlanadigan zaharli gazlarni keskin kamaytirish bilan bir qatorda yuqori sifatli organik o'g'it, biogaz va boshqa turdagi mahsulot olish uchun keng miqyoslar mavjud. Organik chiqindilarning asosini qishloq xo'jalik ishlab chiqarish da hosil bo'ladigan chiqindilar shaharlarda, shaharlarda e'tibor berib qaraydigan bo'lsa, shaharlarda shahar oqova suvlari va qattiq chiqindilari. Bundan tashqari, so'nggi vaqtlarda kollektor zovuri suvlarini mineralizatsiyasini, ya'ni va sho'rlangan yerlarning sho'rlanganlik darajasini kamaytirish maqsadida sunniy ekiladigan yuqori suv o'tlari, galafit o'tlari tashkil qilinadi. Amaliy tajribalar va hisoblar shuni ko'rsatadiki, biz qishloq xo'jaligidan chiqayotgan organik chiqindilar xo'jalikda qayta ishlansa, agar o'sha xo'jalikning o'zida qayta ishlansa, shu xo'jalikda sarflanadigan umumiy energiyaning 50%gacha, 30%dan taxminan 50%gacha qoplay olish imkoniyatiga ega. Ko'pgina davlatlar qatori respublikamizda ham qishloq xo'jalik ishlab chiqarishning organik chiqindilardan yuqori sifatli organik o'g'it va muqobil energiya olishning sanoat usulida ishlab chiqarishni tashkil etish uchun, demak, xomashyo zaxirasi yetarli. Respublikada chorvachilik va qishloq xo'jaligi organik chiqindilarining juda katta salohiyati mavjud va ularni qayta ishlash zarur. Chorvachilikda so'nggi 10 yilda o'sish sur'ati o'rtacha yirik qoramollar uchun 8%, qo'y echkilar uchun 7%, tovuqlar uchun 13%dan yuqori, ya'ni tovuqlar soni keskin bundan keyin ham keskin o'sish ko'zda tutilmoqda. Ko'rasizlarmi? E'tibor berib qaranglar.
Mana bu kecha mana muhtaram prezidentimiz Andijonga borganda men tovuq fermasini boqadiganlarga, tovuq parrandachilik nimalariga ham fermerlarga juda katta e'tibor qaratdi. Mana misol uchun men hozir aytayotganim mana yirik qora sholi qora mollar bo'ladigan 8% dedim. Aytaylik qo'y echkilar 7% dedim. Tovuqlar 13% dan yuqori. Ne tashkil qilibdi. Bu ko'rsatkichlar sohasida keskin o'zgarishlar, jadal o'zgarishlar bo'layotganini, shunga munosib holda organik chiqindilar miqdori ham keskin ortayotganini ko'rish mumkin. Chunki qancha ko'p chorvachilik, parrandachilik ko'payaversa, demak, ulardan chiqayotgan chiqindi ham demak ma'lum miqdorda ko'pchilikni tashkil qiladi. Demak, organik chiqindilarni anaerob usulda qayta ishlash natijasida davrning asosiy muammosi bo'lgan tabiatni asrash birinchi o'rinda, hurmatli tinglovchilar. Yuqori sifatli organik o'g'it olish, ulardan tezkor usulda o'simlarga sifatli qilib berish va qo'shimcha sifatda muqobil energiya olish, demak, shu yo'nalishda misol uchun foydalanadigan respublikamiz bo'yicha energetika va degradatsiyalangan yerlarning millativ holatini yaxshilashda alohida qandaydir kasb etadi. Chunki hurmatli tinglovchilar, bu narsani ham o'zimdan juda ko'p sinab ko'rdim. Sababi birinchidan, mana shu olingan mineral o'g'it deb aytayapmiz, yuqori sifatli organik o'g'it deb qarayapmiz. Bularda ham solish usullari bor. Bular to'g'risi ham ma'ruzamiz davomida qisqacha to'xtab o'tishdi. O'zimiz joiz deb bilaman. Demak, ma'lumki, organik chiqindilarni chiqindilar yig'ilish joylarida patogen mikroflora keskin ortishi uning tarkibidagi mikroorganizmlar rivojlanishi uchun doimo asosiy omil, ya'ni namlikning yuqori bo'lishi, asosiy omil bo'lishi atmosferaga juda katta xavf tug'diradi. Buning uchun ishlov berilgan organik chiqindilar ishlov berish qurilmalarining imkoniyatlaridan kelib chiqish kerak. O'rnatilgan iqlim sharoitini o'rganish kerak. Iqlim sharoitiga qarab moslash kerak. Agar bunday mutanosib buzilsa, bu dunyo amaliyoti ham ko'p kitoblarda ko'rganman. Dunyo amaliyotida ishlatilgan ko'pchilik biogaz qurilmalarida ham o'rnatilayotgan mana shu joyning iqlim sharoiti hisobga olinmaganda. Demak, agar bunday mutanosib buzilsa, demak biogaz qurilmasi ishlamay to'xtab qolishi, ish jarayonida gaz olish miqdori keskin kamayib ketishi yoki faqat sassiq gazlar chiqarib ishlov beriladigan biomassa rangini o'zgarish holatiga olib keladi xolos. Boshqa hech nima olib kelmaydi. Shuning uchun hurmatli tinglovchilar, mana shu narsaga ham juda e'tibor berish kerak. Demak, birinchi o'rinda eslangni chiqarmanglar, qurilmaning imkoniyatlari kelib chiqib, demak, o'rnatilgan iqlim sharoitini moslashi talab etiladi. Mana shu narsaga ham juda e'tibor berish kerak bo'ladi. Mana bu, demak, qisqacha bir ekologik ta'sirlar to'g'risidagi ma'ruzamiz edi. Endi O'zbekistonda iqlim sharoitida biogaz olish qurilmalari uchun xomashyo bazasi bor dedik. To'g'rimi? Xomashyo bazasi bor deb aytib o'tdi endi. O'zbekistonda biogaz olish biogaz qurilmalari uchun xomashyo, asosiy xomashyo, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish chiqindilari, shahar aholi suvlari va shahardan chiqayotgan qattiq maishiy axlatlar hamda sut va go'shtni qayta ishlash zavodlari chiqindilari. Demak, bular respublikadagi katta sanoat korxonalaridan chiqayotgan ifloslangan suvlarni biologik usulda tozalashga mo'ljallangan yuqori suv o'tlari hamda masalan 2019 yilning o'rtalaridan boshlab tajribalarda sinalayotgan mineralizatsiya ko'p bo'lgan zakaz suvlarini tozalashga mo'ljallangan suv o'tlari va boshqa turdagi organik chiqindilar hisoblanadi. Men sizga bir ma'lumotni beraman, mana e'tibor berib qaranglar. Mana O'zbekiston o'zimiz O'zbekistonda demak 2018-19 yillardagi statistik ma'lumot bo'yicha chorvachilik mollar fermalari, fermer va shaxsiy xo'jaliklarda yirik qora mol va boshqa turdagi hayvonlarning sonlari ko'rsatilgan. Bu dehqon xo'jaliklarida, fermer xo'jaliklarida yoki qishloq xo'jalik ishlab chiqarish korxonalarida qanday o'zgarishlar bo'layotganini mana ko'rsatishingiz mumkin. Qora mollar, shundan sigirlar, qo'ylar, echkilar, cho'chqa, otlar, parrandalar soniga qarab demak o'z darajasini yuqorida aytgandek demak qora mollar demak 20% qora mollar 8%gacha demak qo'y echkilar kechirasiz 7%gacha qo'y echkilar 8% tovuqlar demak tovuq parrandachilik demak 13%dan yuqoriga ko'tarilib boryapti. Bunday zaxiradagi tarmoq chiqindilardan sifatli organik o'g'it va muqobil energiya olish imkoniyati juda yuqori hisoblanadi. Chorvachilikda qora mollarga beriladigan yemish tarkibi ko'p komponentli oziqlardan foydalanishda yuqorida keltirgan organik moddalarning miqdorini 30%gacha yana ko'tarish imkoniyatiga ega emas.
ega bo'la ega bo'lamiz. Biogaz ishlab chiqarish uchun demak yillik yirik fermerlar bor. Yirik fermerlarda organ chiqindilarini yig'ish uchun qulayliklar yaratiladi. Lekin kichik fermer xo'jaligida bunday imkoniyatlar masalan juda past hisoblanadi. Juda past hisoblanadi. E'tibor berishlarmi? Lekin kichik fermer xo'jaligida bular past yoki mobil qurilmalardan foydalanish taklif etish yo'li bilan biz bularni imkoniyatlardan foydalanishimiz mumkin. Chunki yeriga bitta joyda chiqindilar to'plasa, kichiklari uncha ko'p e'tibor qaratmaydi. Biogaz ishlab chiqaruvchi qurilmalar uchun ishlov berish obyektlarida yig'iladigan kundalik biomassa miqdori bioreaktorlar hajmi orasidagi mutanosiblik doimiy bo'lishi anaerob qayta ishlashning asosini tashkil etishi shart. Aks holda bioreaktor iqtisodiy samarasiz bo'lib qolar ekan. Mana shu narsaga ham juda e'tiborli bo'lish kerak. Biz qancha nima qilyapmiz, shunga qarab olishimiz mumkin bo'ladi. Endi e'tibor berib qaraydigan bo'lsalaring, O'zbekistonda o'simliklarni dallardan yig'ib olish vaqtida chiqadigan chiqindilar miqdori statistik nimaga qarab aytishimiz mumkin? Qaranglar, bu 2019 yildagi ma'lumotlar paxta, no'xat chiqindilari, sholi, urug'lik o'tlari, sabzavot ekinlar, qand lavlagilardan qarang, necha foizgacha gektarda qolib ketadi. Qolib ketadi. Endi mana biz yuqorida sizlar bilan tushuntirayotganda shu narsani kelishdikki, mana misol uchun chiqindilarni qayta ishlash jarayoni qanaqa bo'ladi? Yoki qanday chirtish zaxirasi qanaqa bo'ladi degan savolga taxminan quyidagicha javob berishimiz mumkin. Odatda, men aytmoq istayman, odatda ko'pchilik hollarda hosil yig'ishtirilib bo'lingandan keyin qolgan qismi o'simlik chiqindilari sifatida yerning ustki qatlamiga ag'darilib, demak, haydaladi, traktor bilasizlar. Tuproqqa aralashtirib chirish uchun zamin yaratiladi. Tabiiy qora tuproqda organik moddalar muvozanat holatida uglevodning ozotgan nisbati 10:1 dan 20:1 gacha ni tashkil qiladi. Hosil yig'ilib olingan yerlardagi organik chiqindi qoldiqlari hosildor yerlarga talab darajasida ko'milmasa, undagi muvozanat buziladi. Muvozanatni tiklash uchun esa bizga yana qo'shimcha vaqt talab qilinadi. Qo'shimcha vaqt degani biz demak, hosildorligimiz yo'qot degan hisoblanar ekan. Endi so'nggi vaqtlarda tuproqning azotga bo'lgan talabini qondirish maqsadida yerlarga oraliq ekin sifatida ko'k maysa ekiladi. Undan xabarlaringiz bor. Ko'k maysa ekiladi. U ko'k maysa u demak u ular doim ham vegetativ vaqtning qisqaligi tufayli kutilgan natija bermaydi. Respublikaning ba'zi regionlarida erta bahorda yerlarni asosiy ekin ekishga tayyorlash davri ko'k maysa ekilgan maydonlardagi namlikni yig'ishi tarkibining demak mikro poraligini oshirish bilan birgalikda ularning ekishga tayyorlashni kechikib qolishini ko'zimiz bilan ko'raveramiz. Sababi o'ta bilasizlar, ko'k maysa ekilgandan keyin hosil yig'ilib olinadi. Hosil yig'ilib olingandan keyin e'tibor bersak, uni namlik qochib ketgan bo'ladi. Namligini tiklash uchun bizga yaxshigina vaqt kerak bo'ladi. Yaxshigina vaqt degani demak bu qanchadir vaqti biz hosilni to'liq pishmay qolishiga olib kelish ehtimoli bo'lishi mumkin. Endi hurmatli tinglovchilar, bu mana bu aytayotgan yuqorida aytayotgan nimalarimiz mana yerlarning meliorativ holatiga asosiy e'tibor qaratadigan bo'lsak, endi uni olinadigan boshqa turdagi bioenergiyalarga ham e'tibor berishimiz mumkin bo'ladi. Mana misol uchun aytaylik, dunyo amaliyotida organik chiqindilar tarkibi, ularning anaerob qayta ishlash jarayonida biogaz olinishi, olingan gaz tarkibi, metan gazining miqdori haqida turlicha, lekin bir-biriga juda yaqin bo'lgan ma'lumotlar beradi. Har xil mana misol uchun nimadan qaysi chiqindidan metan gaz olmoqchisiz, o'shanga qarasangiz, hammasi har xil. Lekin tarkibi bir-biriga juda yaqin bo'ladi. Umuman olganda statistik ma'lumotlarga ham tayanadigan bo'lsak, O'zbekistonda 2019 yil yakunlari bo'yicha qoramollar 10 million boshni tashkil qiladi. Ya'ni u
2-3 yil avvalga qaraganda masalan 17 16 17-ci yillarga qaraganda 3 salkam 4% ko'p. Shu jumladan sigirlar soni 4 milliondan oshiqroq. Bundan tashqari O'zbekistondagi qo'y, eshiklar soni 18 milliondan ortiqroq. Bunday salohiyatga ega bo'lgan qishloq xo'jaligidagi organchiqlar xomashyo bazasi hosil qilishning sohada elektr ta'minotini to'liq ta'minlash imkoniyati keng hisoblanadi. Mana ko'rib tursa, mana ekranlaringizda ham organik chiqindilardan anaerob ishlov berilmaganda atmosferaga chiqib ketadigan issiqxona gazlarining tarkibi, ularning nimasi bo'yicha ham ma'lumotlar berilgan. Demak, biz agar buni qayta ishlasak, qanchadir biz o'zimizga imkoniyat yaratamiz. Endi statistik ma'lumotlarni imkon bo'lsa, hurmatli tinglovchilar, kitoblardan ko'rish kerak, kitoblardan manbalarga ko'proq tayanish kerak, chunki mana Qoraqalpog'iston Respublikasi, Samarqand, Qashqadaryo, Ismoil, Xorazm, Sirdaryo va hokazo. Hammasini oladigan bo'lsalar, ulardagi qo'y eshiklar, parrandalar soni aniq keltirilgan. Ulardan chiqayotgan chiqindilar ham aniq hisoblanadi. Mana endi agar biz ularni qayta ishlamaydigan bo'lsak, e'tibor qilinglar, qayta ishlamaydigan bo'lsak, biz issiqxona gazlarining qancha miqdori tashqari chiqib ketganini ko'rishimiz mumkin bo'lib qoladi. Bu issiqxona gaz demak, bu nimani ekologik katastrofa olib keladi. Mana shu jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, molxona, parrandaxonadan chiqayotgan organik chiqindilarga anaerob ishlov berish davrida atmosferaga ajralib chiqayotgan zararli gazlarni tutib qolish uchun bir necha 10,000 gektar maydonni talab etilishini hisob chiqishuncha qiyin emas. Bir necha 100,000 gektar maydon talab etadi. Atmosferga chiqarilayotgan yoqimsiz hid, elementlar deyarli 100%gacha kamaytirishi mumkin. Respublika iqlim sharoitidan kelib chiqib, demak, va shu yerda hosil bo'ladigan organik chiqindilarning tarkibini hisobga oluvchi va ishlatish davrida texnologik jarayonlarga mos keluvchi adaptatsiyalangan metan hosil qiluvchi bakteriyalarni mikrobiologik nuqtai nazardan mos keluvchi bioreaktorlar yo'qligi ko'pgina mana izlanishlarga olib kelyapti va bu izlanishlar natijasi ancha ishlar amalga oshirilyapti. Mana sizlarga aytgan mana boya suvlar tozalash uchun mana yuqoridagi suv yuzlariga ekilgan Pistia, Azolla, Echornia mahsulotlari. Siz mana shu mahsulotlarni demak biz ham suv tozalash shu bilan birgalikda demak organik chiqindidan biogaz olishni ham ishlatish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Demak bizda ham hali imkoniyat juda katta, ishlatish imkoniyatlarimiz katta, shuning uchun nafaqat chorva parrandachilik, chorvachilik, parrandachilik, demak shahar oqova suvlar tozalash uchun ishlatiladigan suvlardan ham oqilona foydalanish hamda ulardan biogaz olish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Mana hurmatli tinglovchilar, demak sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan mavzuyimiz, demak organik chiqindilardan biogaz ishlab chiqarish uchun xomashyo bazasi, uning uchun biz birinchi o'rinda ekologiyasini ko'rib chiqdik va ekologiyadan O'zbekistondagi xomashyo bazalari to'g'risida imkoniyatlarimizni ko'rib chiqdik. Endi bu imkoniyatlarni ko'rib chiqish jarayonida shunga e'tibor berish kerakki, ko'proq mana respublikalarga esa Qoraqalpog'istondan boshlab bu qolgan viloyatlardagi parranda va chorva kesimlarini biz aniq bilsak, demak biz qanchalik tashqariga issiqxona gazlarini chiqib ketishni ushlab qolish imkoniyatiga ega ekanmizni ko'rishimiz mumkin. Hurmatli tinglovchilar, shu bilan ma'ruzamiz tugadi. Hammalaring sog' salomat bo'lsangiz so'rab qolaman.